Nurota tumanida yil boshida 1546 nafar ishsiz yoshlar ro'yxati shakllantirilgan edi. Hozirgacha shundan 1171 nafarining bandligi ta'minlandi. Ayniqsa tumanda har bir yoshga 1 gektar loyihasi asosida foydalanilmay turgan yerlardan samarali foydalanishning yo'lga qo'yilganligi ayni yaxshi natija bermoqda. Shuningdek, nurotalik yoshlar milliy hunarlarni egallashga ham astoydil bel bog'lagan. Hozir shu haqda Nurota tumani dalalari asosan ilalmi yerlardan iborat. Toshloq maydonlarda mana bunday shaftolzor bog'larni barpo etishning o'zi bo'lmaydi. Tuman yoshlari esa o'zlariga yer ajratilganidan xursand bo'lib, bu imkoniyatdan unumli foydalangan holda eksportbot sarqil mahsulotlar yetishtirishni maqsad qilishgan. Erta bahorda boshlangan xayrli tashabbus natijasida bugun yoshlar mevazor va uzumzor bog'lar barpo etmoqda. Qovun, tarvuz, loviya, karam va boshqa poliz mahsulotlarini yetishtirib, ichki bozor to'kinligini ta'minlamoqda. Bundan tashqari azaldan hunarmandchilik rivojlangan hududda milliy hunarlarimizni o'rganishiga ham katta e'tibor berilyapti. Sarvinoz Safar va aqlini taniganidan qo'liga igna tutgan. 3 yildirki u mustaqil ravishda hunarmandlik to'garagi tashkil etib, mahalla qizlariga kashtachilik sirlarini o'rgatib kelmoqda. Ko'proq kashtalarimni Buxoro, Samarqand, Toshkentlarga sotib kelaman. Shu bilan ayrim qizlarni ham bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tish maqsadida shu ishlarni boshlaganman. Ularga ham biroz karantin paytida daromad bo'lyapti, ularga ham yordam bo'lyapti. Ko'proq bizga hozir mana bunaqa to'nlar, ayollar kiyadigan, erkaklar kiyadigan to'nlar bor, kostyumchalar bor, mana bunaqa do'ppilarimiz ham bor, shunaqalar narsalar tikib, qizlarga ham o'rgatib kelyapman o'zim. E'tiroflisi tumanda usta shogird an'anasi yaxshi yo'lga qo'yilgan va bu yoshlarning hunar o'rganishi o'zini o'zi band qilishining omili bo'lmoqda. Nargiza Po'latova 16 yildirki tikuvchilik bilan shug'ullanadi. Bugun u mahalla yoshlariga o'z hunarini o'rgatayotganidan mamnun. Tikuvchilik kasbiga yoshligimdan qiziqaman. Shu kasbni yoshligimdan o'rganib kelaman. Bu kasb juda murakkab hisoblanadi. Ko'p kishi oson deb biladi, lekin bu kasbning ham boshqa kasblarga qaraganda o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Har bir mijozni ko'ngliga qarash, uning didi, anjiqliklarini ko'tarish kerak. Karantin davrida o'zim mustaqil oddiy ko'raklarni tikishni o'rgandim va oilamga daromadiga yordam berayotganimdan juda xursandman. Hunarli el xorimas deydi xalqimiz. Bugun mustaqil hayot ostonasida turgan yoshlar milliy hunarlarimizni puxta o'rganishsa, bu ular uchun daromad manbayiga bo'lib kina qolmay, umr mazmuniga aylanishi mumkin.